Assalomu alaykum aziz do'stlar, qadrli obunachilar, kanalimizga xush kelibsizlar. Aziz do'stlar, bugungi videomiz bilet narxlarini chiqarib boramiz. Xo'sh, adresni aytib o'tamiz aziz do'stlar. Adres Moskva aziz do'stlar, metro Salareyevadan video qilamiz. Metro Salareyevadan bilet narxlarini chiqarib boramiz. Akalarimiz aviakassalar bu. O'zimizga ishonadi bo'ldilar. Xo'sh. Metro Salareyeva hozir tushuntirib boraman adresni qanday borishgacha. Undan oldin aziz do'stlar, bir dona like bosib qo'yinglar, kanalimizga like'larni bosib qo'yamiz. Xo'sh, ko'pchilik aka-ukalarimiz kanalimizni obuna bo'lmasdan tomosha qilyapti. Bes podpiska aziz do'stlar, iloji bo'lsa podpisasini bosib qo'yamiz. Bir dona podpisasi bo'lsangiz bo'ldi, kanalimizga o'z hissalaringizni qo'shgan bo'lasiz. Mana shu yerda podpisasi bor aziz do'stlar, bir dona bo'lsanglar 91% aybeda chiqib turibdi. 91% aka-ukalarimiz obuna bo'lmasdan kanalimizni tomosha qilib o'tiribdi aziz do'stlar. Iloji bo'lsa obuna bo'linglar. Sizlar uchun maxsus yaxshi videolarni chiqarib borishdan harakat qilib boramiz, chiqarib borishni. Xo'sh, unda videoni boshlaymiz, hozir ko'rsatib o'taman hammasini. Xo'sh, aziz do'stlar, metro Salareyeva chiqish birinchi xod, katta birinchi xoddan chiqish joylarida yo'lni bu yuziga o'tasizlar, o'sha xoddan chiqib peshxoddan o'tib kelaverasiz, o'tgan joylarda chapga qarab kelsangizda ana shu odamlar kelyapti. Xo'sh, chapga qarab kelasiz aziz do'stlar, ana shu yerda aviakassamiz bor. Aviakassa bilet narxlarini hozir chiqarib boramiz. Nuriddin akamizni nimalari bor. Xo'sh, aviakassa ana shu yerda bo'ladi, ana shu peshxod bilan o'tib kelaverasizlar, nimadan o'tgan joylarda bo'ladi azizlar, mana shu yerda bo'ladi. Xo'sh, kelaverasizlar, hozir video davomida hammasini tushuntirib boramiz, bizlardan uzoqlashmanglar. Xo'sh, aziz do'stlar, yo'ldan yuzdan mana o'tib oldim. Yo'ldan o'tib kelaverasiz, svetli advokat, перевод, yurist. Xo'sh, ana shu yerda aviakassamiz bo'ladi. Hozir kirib aziz do'stlar obzorni qilib o'tamiz, narxlarni qo'ldan kelgancha like bosib qo'yamiz kanalimizga. Xo'sh, iloji bo'lsa obuna bo'linglar, podpiska. Ana aziz do'stlar aviakassamiz, arzon aviakassalardan ishonarli aziz do'stlar. Xo'sh, ana shu birinchi etajda joylashgan aviakassamiz, kirib boramiz bismillah deb. Xo'sh, aziz do'stlar, yana aviakassaga keldik. Flyvostok aviakassasi bo'ladi. Xo'sh, o'zimizni akalar bilan narx navolari hammasini aytib boramiz. Xo'sh, ana shu kassa bo'ladi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Zaynat akalar. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Qalay ishlar? Sizga charchamasdan. Rahmat, o'zingiz yaxshimi? Yaxshisizmi? Sekin ishlayapmiz mana. Rahmat, bayramlar yaxshi o'tgan bo'ldingiz. Sizlar ham tinchmisizlar, charchamay? Rahmat. Obunachilar, tuzimisizlar, tinchmisizlar? Sog'lik salomatlik o'tib ketgan hayitlar bilan. Xo'sh, aytgancha aziz do'stlar, akamiz ham kanal ochgan ekanlar, YouTube kanal. Xo'sh, Flyvostok deb yozilgan. Ha, biz ham bugundan boshlab o'zimizga YouTube kanal ochdik. Flyvostok, kiringlar, obuna bo'linglar. Telegram kanalimiz ham bor, bunda har kungi narxlarni ham ko'rib borishingiz mumkin. Xo'sh, aziz do'stlar, men kommentariyaga qoldirib o'taman akamizni kanalini, silkasini. Ko'k silkani bosasizlar, kommentariyada kirib ketaverasizlar obuna bo'lib. Xo'sh, narxlarni boshlaymiz. Hozir aviabilet narxlarimiz Buxoroga qancha bo'ladi aka? Buniki va Buxoro. Agar o'zi aka manovi ko'rib turgan bo'lsangiz, kurslar o'zgarib ketdi. Uni o'rtasida o'tgan hafta jinday vahima bo'lgani hisobiga biletlarimiz ozgina ko'tarildi. Shu misol uchun mana 5-chi, 7-chi, 9-chi kurslarga Vnuk va Buxoro 20 kilo bagaj, 5 kilo ruchnoy bilan 16500 rubl bo'lyapti. Yo'q, oyda o'rtasiga olaman desa 14500 bo'lyapti Buxoroga. Tak, agar Samarqand ko'radigan bo'lsak, Samarqandimiz oyda o'rtasiga, ya'ni 20-chilargacha 17000 rubl. 20-ni uyog'iga 15500 rubl Vnukovadan bu Azimut avia kompaniyasi. O'zbekiston havo yo'llari o'zingizlar bilganlik sal qimmatroq. 16000 dan 20000 atrofida bo'lyapti shu kunlarda. Endi telefon qilib murojaat qilsanglar, kunini aytsanglar, shunga qarab konkretni bahosini aytib berishimiz mumkin. Qarshiga Qashqadaryo, Qashqadaryolik akalarimizga, opalarimizga Qarshiga hatto bugungi ham bor ekan, lekin bugungi 19500. Sirochniga bugungi. Ha, bugun 22:30 da Vnukovadan uchadi 20 kilo bagaj bilan 19500 rubl.
Ayda ahire geçe, Vnukovo aeroportdan uçaman desa, 20 kilo bagajimla 16.500 rubldan. Haftada 2 martadan bor Vnukovodan. Nima dedi O'zbekiston havo yo'llari haftada 1 martadan har dushanba kuni uchyapti, lekin uni bahosi 18.000-20.000 shunaqa gaplar. Endi hamma viloyatga bor. Uni aytib chiqadigan bo'lsak, hozir qancha vaqtimiz ketadi? Toshkentga aytay, aka, Toshkent ko'pchilik Toshkent ham arzon deydi, o'shani. Hozir aka Toshkentni ko'rib beraman. Masalan, Tojikistonlik aka-akalarimiz ham chiriz Toshkent olibdi bizda ko'pchilik. O'shalar ham olmashamiz. Endi Tojikiston masalasi bo'yicha keladigan bo'lsak, biz addini bu bir narsa, Tojikistonning eng arzon yeri Xo'jand va Kulob. Xo'jandga 15 mingdan 16 ming atrofida bo'lyapti, Kulobga 15 ming bo'lyapti. Dushanbay akalarimizga hozir Haytdan keyin sal pasayib qoldi, 17 ming 18 ming atrofi. Hammasini bagajı ichida bor. Tak, Toshkentga keladigan bo'lsak, aka, 4-chi kislodan 16-chi kislagacha Vnukovo Toshkent, Vnukovo Toshkent 17600 rubl. Sal qimmatroq ekan. Tak, Qanotshoh avia kompaniyasi 4-chi, 5-chi kislaga aksiya qilyotgan. Endi bu aksiyasi ham hali oldingidaqa 5-6 ming emas, 16 ming rubl ekan aka. Oho, ana. O'zbekiston havo yo'llari Toshkentga aka oyni oxirigacha 16 ming bilan 18 ming atrofida. Bu ham masalan hozirgi paytdagi baholar ekan. Nimaga desiz, ko'tar joy oz qolsa ko'tarilib ketyapti. Lekin tushib ham ketyapti. Shunaqa gaplar. 13-chisiga vodiyliklarimizga Namanganga aksiya bo'lyapti ekan. Tak, 23 kilo bagajı bilan 15.500 vodiyga Namanganga. Namanganga. Endi Andijon aeroporti hozircha Bekik, Farg'ona shu 16 ming 17 ming atrofida bo'lyapti ekan. Xo'sh, aka endi bu oylarga ham qanday biletlar? Masalan, avgust, sentyabr, dekabrga olaman deydigan bo'lsa, 3 oylikka qanday maslahat berasiz bularga? Mana hozir dile interes bitta dekabr, mana 1 dekabrda ko'raman. Dekabrda Toshkentga. Oldin aka, misol uchun mana dekabrda havo yo'llari dekabrgacha ham chiqqan biletlari. Oldingi paytda oldindan olsa, keyingi oylarga arzon bo'lardi. Lekin hozir qandaydir bu havo yo'llarining politikasi o'zgarganmi? Oldindan olsa qimmat. Mana 1 dekabr kuni O'zbekiston havo yo'llari ertalab 9 dan 5 ming o'tganda reysi bez bagaj 12.800 rubl. Bagaji bilan 14.700. Bu dekabrga. Dekabr. Da, oldin shu paytlarda 6.000-7.000 bo'lardi. Lekin unaqa biletlar hozircha yo'q. Shuning uchun yaqinlashgan sari o'sa sal orzuroq bo'lyapti. Oldindan shunaqa bular ham qimmatroq baho qo'yyapti. Sotilmasa narxini tushirib-tushirib borishyapti. Shunaqa bo'lib qolyapti ekan. Aziz do'sta, nima narxlardan nima qildik? Telefon nomerlarimizni qoldirsiz. Ha, ekranni pastiga telefon nomerlari bo'ladi. Telefon qilishsa kunini, vaqtini hammasini aytib beramiz. Bo'lmasa bizni kanalimizga obuna bo'lsin. Telegram kanalimizdan bor. Shunda har kuni ertalab soat 10 da narxlar chiqib turadi. Lekin narxlar o'zgarib turadi akalar. Ha, shu kecha kunduzki bugungi chislomiz 2 iyul 2023 2 iyul narxlari. Xo'sh, endi masalan 10 kundan keyin, 1 haftadan keyin narxlar o'zgarib turadi. O'shanga qalab telefon qilib, nima qilsa ekranni pastiga nomerlar bo'ladi. YouTube kanaldan telefon qilishsa aksiya bo'ladi aka, skidka deylami? Albatta sizga jondor YouTube kanalda kelganicha skidka qilib beramiz. Xudo xolasa sizning nomingizdan telefon qilsa skidka qilib beramiz. O'zi biz xudo xolasa bu Fly Vostok biz o'zimiz reyslar qo'yamiz bu nuqtadan. O'zi birinchi qo'limiz iloji boricha yana ham arzonroq qilib berishga harakat qilamiz xudo xolasa. Nasib, nasib inshaalloh. Metro saylariga kelaverasizlar. Aziz do'stlar, men nimani videoni oldim, ko'rsatib o'tganman. Xo'sh, qanday kelishlari, nima qilishlarini akamizni kanallariga o'tsangiz ham, hozir birinchi videolarni qo'ydi, u yerda ham ko'rsatilgan qanday kelasiz, nechinchi xotdan chiqasiz. Xo'sh, narxlar hammasini kunma-kun ko'rsatib beradi akamiz ham. Nimalar bilan? Gapingiz bo'laman aka, nasi esimdan chiqibdi. Misol uchun mana sizni obunachilaringiz ne tolka bu Rossiyada, O'zbekistonda, har yerda O'zbekistondan turib onlayn tarzda ham sotib olsa bo'ladi. Masalan, Vladivostokda ko'rayotgan odam bor, Kaliningradda bor, shundan telefon qilib WhatsAppimizga pasport jo'natadi, biz karta raqamimizni jo'natamiz, biletni yozib ularga jo'natamiz.
bemalol aeroportga kirib pasportini ko'rsatdilar, o'tib ketadi. Obligatoriy qo'lida varaqli bir bilet bo'lishi shart emas. Hozir hamma yo'q, elektron tarzda bo'lib qolgan. Misol boshqa Rossiyani viloyatlarda ko'rayotgan obunachilaringizga bu bizning bir maslahatimiz. Ana aziz do'stlar, eshitganlaringizni kelish shart emas. Onlayn shart emas kelish, o'sha yerdan WhatsApp bilan pasportlaringizni tashlaysizlar. Bu yo'q kartalarni nima qilarlar? O'sha yerdan olib elektronni pasport bilan aeroportga borasiz. Kaliningraddamisiz, Vladivostokdami? Qayerdan bo'lsa farqi yo'q, o'sha yerdagi biletlar bor. Bemalol olib uchib ketaversangiz ham bo'ladi aziz do'stlar. Xo'sh. Barcha ma'lumotlarni oldik degan niyatda men. Bemalol yana bir tushunmoqchilar qo'shimcha bo'lsa, telefon qilsa, qo'ldan kelganicha bizning 3 ta raqamimiz bor. Ish vaqtimiz 9'dan 8'gacha. Benim ola telefon kısa da vardı. Bundan ki biz telefonumuzu uçuramız, yani biz hem dam olamız. Elbette, elbette. Hoş azizler, ekranı pastaya nomer koyacağım ben. Benim ola çıkıyorlar. Telefon nomeri ekranımız ki. Sağ ol iler. Mırza Orta akamız bu arada. Akam kullan kuvvetli iler. İlahi inşallah. Rahmat. Sağ ol iler. Azizler selam. Hoş benim ola alakaya çıkıyorlar. Hamaga rahmat. Komentariya kutib qolam aziz do'stlar. Aytgancha kommentariyaga kiringlar, akamizning kanallari bor, obuna bo'lib qolinglar. Rahmat hammaga, sog' bo'lasizlar.